Bugun aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, inson huquq va manfaatlarini ta'minlash, xodimlar mehnatini muhofaza qilish, bu orqali hayotimizda ijtimoiy adolat yanada mustahkam qaror topishda kasaba uyushmalarining o'rni beqiyos. 11 noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalari kuni munosabati bilan Buxoro shahridagi 14-chi umumta'lim maktabida o'qituvchi xotin-qizlar o'rtasida quvnoq startlar musobaqasi tashkil etildi. Tadbirning ochilish qismida kasaba uyushmalarining xodimlar mehnat faoliyatini munosib tashkil etishdagi o'rni, shuningdek mehnat munosabatlarida qonun buzilish holatlarining oldini olishdagi maqsad vazifalari haqida fikr yuritildi. Shundan so'ng musobaqalarga start berildi. 11 noyabr kasaba uyushmalari kuni munosabati bilan ustoz va murabbiylar, ishchi xodimlar o'rtasida quvnoq startlar musobaqalari tashkil etilgan. Shu jumladan bugun mana 14-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Buxoro shahar kengashi tashabbusi bilan tashkil etilgan quvnoq startlar musobaqasi ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Bu musobaqani tashkil etishdan asosiy maqsad xodimlar o'rtasida, ustoz murabbiylar o'rtasida doimiy ravishda sportni rivojlantirib borish, ularni doimiy ravishda sog'lom tanda sifatli ta'lim shiori ostida faoliyat yuritishlariga imkoniyat yaratish. Qolaversa, bugun prezidentimiz tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlardan keng foydalanish, ya'ni ham o'quvchilarga ta'lim berish, ham o'zini jismonan holatini yaxshilash masalalarini bir vaqtga olib borish jarayonlarini tashkil etish nazarda tutilgan. Qiziqarli jarayonlarga boy bo'lgan musobaqalarda pedagoglarning faol ishtiroki ko'zga tashlandi. Musobaqada biz juda ham hordiq chiqardik desam ham bo'ladi, chunki sport sog'liq garovi hisoblanadi. Sport bilan shug'ullanish har bir inson uchun juda zarur. Hayot uchun ham, o'zining baquvvat bo'lishi uchun ham juda zarur hisoblanadi. Biz ko'pincha, men masalan o'rta adabiyot o'qituvchisi sifatida shuni aytmoqchimanki, biz ko'proq aqliy mehnat bilan shug'ullanamiz. Shuning uchun bizga sport, anamnaqa musobaqalar ko'proq tashkil etilsa, ko'proq anamday musobaqalarda chiqib ishtirok etsak, juda zo'r bo'lardi. Ta'kidlash kerakki, bugun kasaba uyushmalari jamiyatda inson qadrini ulug'lash, huquq va manfaatlarni himoya qilish borasida faol ishlar olib bormoqda. Mehnat munosabatlarida barqarorlikka erishish yo'lida izlanmoqda. Mazkur musobaqa ham xodimlarning hamjihatligini ta'minlash va mehnat faoliyatlarini yanada yaxshilashga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Maktabimizda voleybol to'garagi bo'lib, yosh ayollarimiz doimo ana shu voleybol to'garagida o'zlarini chiniqtirib borishadi. Erkaklar komandasi bor. Ular ham darsdan keyingi vaqtlarida basketbol, voleybol o'yinlarida ishtirok etib, o'zlarining aqliy zo'riqishlaridan qaytib, jismoniy chiniqib, ish faoliyatlarini davom ettirib yuribdilar. Har bayram arafasida turli tanlovlarda o'zlarining munosib o'rinlarga ega bo'lib kelishmoqda. Sog'tanda sifatli ta'lim. Chunki inson sog'lom bo'lsa, sifatli ta'limga erishadi. Yaxshi-yaxshi g'oyalar, fikrlar majmuasiga erishadi. Uni yangilikka intilishi kuchli bo'ladi va o'quvchilariga ana shularni birgalikda chiniqtirib, bollarni ham o'rgatib, yo'l-yo'riq ko'rsatishga erishadi. Tashkilotchilarni tabriklayman. 5 shart asosida bellashgan jamoalar o'rtasida g'olib jamoa aniqlandi. Musobaqa so'ngida barcha ishtirokchilar munosib taqdirlandi.